qondagi qand miqdorini 24 kun davomida o'lchab turadigan apparatimizda bizda buni. Demak, bu apparatimizda odamlarni yelka sohasini orqasiga qo'yiladi. Mana apparat bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana hozir apparatni ochamiz. Ochganimizda ichidan mana bunday yo'riqnomasi chiqadi. Ya'ni yo'riqnomasida qanday qilib apparatni o'rnatish haqidagi yo'riqnoma va ichida ikkita mana bunday ko'rinishdagi apparatlar chiqadi. Xo'p. Apparatimiz qayerda joylashgan? Apparatimiz mana bu sterilni ko'ryapsizlar, yopilgan. Buni biz ochamiz. Mana ochdik. Bunisi ham yopiq. Buni ham ochamiz. Ochildi. Apparat mana buni ichiga joylashgan. Hozir endi buni ikkalasini birlashtiramiz va ishlatishga tayyorlaymiz. Undan avval spirtli salfetkani olamiz. Ochamiz. Mana spirtli salfetka. Va o'rnatmoqchi bo'lgan sohamizni обработка qilamiz. Ya'ni e'tibor beramiz, qo'lni oldingi emas, orqa qismiga o'rnatamiz. Spirtli salfetka bilan artdik. Endi biroz qurishini kutamiz. Ungacha bu apparatni ishlashga tayyorlaymiz. Endi shuni ishlashga tayyorlash uchun bir-biriga kirgizamiz. Kirgizish uchun e'tibor beramiz. Mana bu yerda bunday chiziqchasi bor va shuni shunaqa chiziqchali sohaga birlashtiramiz. Mana kirdi va sekinlik bilan buni bosamiz. Bosildi. Xuddi haligi o'qlanganga o'xshagan holat yuz berdi va yana qaytib buni ajratamiz. Mana ajratganimizda apparat mana bu yerda ishlashga tayyor bo'ldi. Kichkina ninasi, kichkina. Xo'p, buni endi yelka sohasiga o'rnashdan avval yuqori qismidagi qopqoqchasini olib tashlaymiz. Mana. Olib tashlaydik. Mana endi tayyor. Buni asta-sekinlik bilan yelka sohasiga bilan qo'yamiz. Mana shunday qo'yamiz. Qo'yganimizdan keyin yuqorisidagi knopkasini bir marta bosamiz.